Именно mashg'ullarda hozir O'zbekistonda eng chiroyli, eng zo'r, eng qimmat rullarni ko'rsataman. Narxi qiziq bo'lsa, личка ga bemalol yozaverasizlar. Mers rulimiz bor, karbonli, hamma qo'ysa bo'ladi. Mers rulimiz скромный varianti. BMW rulimiz. Bu yoqda Mers ruli qoraytirilgan varianti, bu yoqda shu legenda BMW karbonli и простой. Narxini ham tanishtirib o'tib ketib turaman. Gelik rulimizni narxi 210 dollar. Eski rullarni bersanglar, ancha arzonga aylanadi. Bunimizni narxi 115 dollar. Buni ham narxi 115 dollar. Buni narxi 115, bu 210, bu 115. Kimga shunaqa rullar kerak bo'lsa, Чехол Center kelaverasizlar. O'zinglar rullarni barter qilsanglar, ancha arzon bo'ladi. Установка larni ham любой servisdan arzon narxda kelishtirib, sifatli qildirib, o'rnattirib beramiz. Videoga layk bosib, rul qidirib yurgan aka ukalarga videoni jo'natib qo'yasizlar.